savol berishdi endi odamlarga. Inson qaysi holatida juda baxtli bo'ladi? Nima ish qilsa baxtli bo'ladi? Bu haqida bir hujjatli film ham bor. Hozir esimga tushmayapti-yu. Xolos bir inson juda boy badavlat bo'ladi, har narsa qilib ko'radi. Har narsani nima deydi, ta'miga qarab, ta'min totib ko'ribdi deydi. Har narsani ta'min totib ko'radi. Qilmagan ish qilmaydi, lekin baribir nima qilolmaydi, baxtli bo'la olmaydi oxirgacha. Huzur yo'qda. Keyin Afrikaning qaysidir bir davlatiga borib, suv ochibdi-da. Suv ochsa bir yigit oyog'idan kelib quchoqlabdi-da uni, yosh yigitcha, bolacha. Kelib quchoqlab yuziga qararmishda, keyin boyagi odam aytdi, nega buncha qaraysan yuzimga? Siz yuzni tanib olishim kerak, yaxshilab tanib olishim kerak sizni. Nega? Nima qilasan meni? Tanib olsa, ertaga Xudoga aytaman, mana shu odam bizga suv ochib bering deb aytaman. Shuning uchun yuzni tanib olishim kerak demishdi. U odam aytadiki, shuni rohatida o'sha payt his qilgan rohatimni his qilish uchun nima ham bo'lsa berardim. Biz gohida qo'limizdan bir yordam kelsa ham erinib yo vaqtimizni qizg'onib oddiy ishlarda bir-birimizga yordamchi bo'lmaymiz-da. Va bu orqali bizga keladigan yaxshiliklarni oxirgacha tushunib yetmaganimiz uchun bizga berilgan yordam qilish imkonini yo'qotib qo'yamiz-da. Mana shu haqida bir hikoya. Bu hikoya shu kunlarda sodir bo'lgan hikoya. Mana hozir karantin sabab juda ko'p joylar ishxonalar yopildi. Masalan, hozir biz Istanbuldamiz. Istanbulda qancha kafelar, nimalar yopildi, 3 oycha ishlamadi. Shu bir kafening egasi aytayaptiki, durum qiladigan, tovuq donar deydi, tovuq donar qiladigan kafe yopilibdi. 3 oydan keyin ochdik deydi. Odamlar ham boyagi sog'ingan tovuq donardi. Hamma kelib soat 3 bo'lmasdan, 3-4 bo'lmasdan donarimiz tugadi deydi. Kim bir yonimizga bir yo'qsil yigit keldi, bir yomg'irli kunida o'sha kun. Keldi aytdiki, amaki donaringiz nech pul? Men aytdim 10 lira. Yarmi nech pul? 5 lira. Yarmini yarmi nechi pul? Bundan bildimki bolaning puli yo'q. Oldimga menga shu yarmini yarmini bering deb bir qancha tangani qo'ydi dedi. Kim bo'ldi sen borib o'tir dedimda u yerdagi ishchilarga aytdim, nima istasa bering. Bitta donar bering, ayron bering, boshqa qiling. Keyin qarshisiga borib o'tirdim. Shu bor o'tirayotgan payt ko'zim oyoq kiyimiga tushdi. U o'tirgandan keyin oyog'ini oyoq kiyimdan chiqarib bir-biriga ishqaladi. Shundan bildim juda sovqatgan. Ham qorni och, ham usti yupun, ham oyog'idagi oyoq kiyimi yaxshi emas. Ol yedim, yedi. Keyin ol ayrondan ham ich dedim. Shu yerkan dedi, tomosha qilib boyagi dedi. Dünyanın en yaxşı işlengen filmini unday maraq bilen, zavq bilen tamasha qilar mıyız? Unday saf tamasha qilish mümkün məs? Deyipti ne? Ye bolışı bana al ayran deyem. Sonra yok ayranga pulum yetmeydi dedi deydi. Ey balam bu namaz taharatsız bu miydi? Donar ayransız bu miydi? Oşan için iş dedim deydi. Keyin qo'yardi qo'ymaganimga ayronni ham ichdi dedi. Keyin dedi, ye bo'lgandan keyin dedi, alhamdulillah dedi dedi. Qorni to'ygandan keyin endi bir zavqlandi dedi. Keyin so'radim, "Ha, bu qayerdan kelyapsan? Qayerga ketyapsan? Bu yerga qanday kelib qolding? Sen kimsan o'zi?" Amaki, biz shu sizni do'koningizni qarshisidagi uyga ko'chib keldik. Do'konning qarshisida bir ikkita binoning o'rtasida bir eski uy bor edi. Hech kim yashamasdi u yerda. Biz 3 oy boyagi nima bo'lganimiz uchun, ishlamaganimiz uchun u yerga odam ko'chib kelganini
bilmaganmiz endi. Lekin juda xarob bir uy edi. Shundan bildimki, ahvoli yaxshi emas. Kim bola aytdi, amaki agar qarzdor bo'lib qolgan bo'lsam, men yana beraman. Yo, men sen o'zing haqingda ko'proq gapirishni istayman debdi-da endi. Biz shunaqa shunaqa otam tanimayman, otamiz yo'q. Onam har kuni bir joyda ishlaydi. Har kuni donalegim keladi sizni Donald rasmini ilib qo'yishgan, uni ko'raman, har kuni yegim keladi. Lekin onamda imkoniyati yo'q shekilli, menga bir ikki tanga kurush beradi. Shularni yig'ib bugun olib keldim. Ochilishingizni kutib o'tirdim qachondan beri. Keyin men aytdimki, sen menga yordam qilsang bo'lmaydimi? Bu yerda qiynalib ketyapmiz, odam yetmayapti. Ne yordam qilaman amaki dedi, to'xta, uni oldim senga bir oyoq kiyim olib kelamiz. Oyoq kiyimiga qarasam 33. Borib yangi oyoq kiyim olib keldik do'kondan. Kiygandan keyin dedi, yurishlari ham o'zgarib qoldi dedi. Boshqacha yurib, chopib-chopib ishlarni qilib, nimalarni ustini artib. Kechqurun bo'ldi, bir ko'zim bolada, bir ko'zim ularni eshigida. Bir ko'zim bolada, bir ko'zim ularni eshigida. Onasini kutyapman dedi. Keyin kechga tomon onasi ham ishdan qaytdi dedi. Keyin bolani yetaklab bordim. Eshik taqillatib, eshikni bolani onasi ochdi. Kimidan aytdim, singlim qo'rqmang. Men qarshingizdagi shu donor qiladigan kafening egasiman. O'g'lingiz juda yaxshi yigit ekan. Bugun bizga rosa ko'p yordam berdi. Do'sa tanishib qoldik. Agar istasangiz, qarshi bo'lmasangiz, ya'ni biz kechqurun xonim bilan, ayolim bilan bir mehmonga kelmoqchi edik. Xo'p bo'ladi deb nima qildik. U yerdan chiqib oq ayolimga telefon qildim. Uyda nima bolalarning kiyimi bo'lsa, kiymayotgan hammasini olasan. Uyda nimaiki bo'lsa keraksiz, hammasini olasan. Ayolim tushundi darrov. Kechqurun ayolim bozor qilib keldi, kerakli narsalarni uyda ham bolalarning kiyimini olib keldi. Biz ularga mehmon bo'ldik, qarasak, uyda ichiga kirdik, bir gilam, bir parda, bir yotadigan ikkita ko'rpadan boshqa uyda hech narsa yo'q. Bir nimani bahona qilib ko'chaga chiqdim, tanishlarga telefon qildim. Do'stlarimga bir yordamga ehtiyoji bor, nima keldi, qo'shni kelib qoldi bizning ishxonamiz yoniga. Kimda nima imkon bo'lsa, yordam qilinglar, do'stlar. Dedik, biri Krivo degan mashinasini olib keldi, biri eskirib qolgan xaradenligini olib keldi, muzxonasini, biri uni olib keldi, biri buni olib keldi, biri bolasini kitobigacha olib keldi, biri televizor olib keldi, 2 soatda uyni to'ldirdik dedi. Pul ham yig'ib ketdi dedi. Bu ishni topshirgan ukamiz pul ham yig'ib ketdi. Bir 2-3 oy nima ham dedi. U ayol ham dedi. Bemalol tirikchilikni qiladigan holatda dedi. Kechqurun dedi, ketarkanmiz aytdimki, bu hozir ta'til, maktablar ham ishlamayapti. Yo'q demasiz, o'g'lingiz har kuni menga yordamchi bo'lsa. Endi dedi, mana hozir har kuni kelib menga yordam qilyapti. Juda dedi, halol yigit. Men agar shu ishimni kimgadir topshirsam, shu yigitga topshiraman. Biroz katta bo'lsin. Men kimdir sherik qilmoqchi bo'lsam, shu yigitni sherik qilaman. U menga bilasizmi nimani o'rgatdi? Men ham o'sha kundan beri har qornim to'yganda alhamdulillah deydigan bo'ldim. U bola qornim to'yishi bilan alhamdulillah deb yuziga nur yo'q, o'sha yuz dedi. Har qornim to'yganda esimga keladi, men ham shukr aytaman Allohga, hamd aytaman har kuni. Shuning uchun birovga yordam qilar ekanmiz, biz o'zimizni baxtiyor qilamiz-da, o'zimizni inson his qilishni boshlaymiz. Birovga yomonlik qilarkansiz, o'zingizni bir hayvondek his qilasiz. Birovga yaxshilik qilarkansiz, o'zingizni bir insondek his qilasiz. Shuning uchun yaxshilikni yaxshi ko'radigan, yaxshilikni birovga qizg'onmaydigan odamlardan bo'lishimiz kerak. Ana shunday odamlarga yaqin bo'lishimiz kerak. Bu yaxshilik, aytaman, eng birinchi o'zimizga qilishimiz kerak. O'zimizga qilingan eng yaxshi yaxshilik boshqaga qilingan yaxshilikdan huzurlanish bo'ladi. Mashallah.
kunlardan bir kuni Davud alayhissalomning yoniga bir onaxon kelibdi. Yoshlari katta bir onaxon kelibdi-da. Ey Davud, Alloh adilmi yo zolimmi debdi. Davud alayhissalom albatta Alloh adil desa, "A nega unda bo'lmasa meni urchug'im bilan ipimdi bu chorloq chag'alay olib qochib ketdi. A men u urchuq bilan ip egirib bola chaqamni boqaman, tirikchiligim shu bilan. Bu endi urchuqni qayerdan topaman? Ipni qayerdan topaman? A adil bo'lsa nega menga zulm qildi?" debdi. Davud alayhissalom, "Bu ishda bir hikmat vardır." deb endi boyagi onaxonning uyiga javob berib, ko'p o'ylabdi-da endi nega bu masalani ko'p tushunib. Oradan vaqt o'tgandan keyin u yerga kemada tujjorlar keldi. Tujjorlar kelib Davud alayhissalom yonlariga kelib, "Bizni nazar qilgan bir nimamiz bor edi. Pulimiz bor edi. Shuni sizga bersak-da siz buni ehtiyoji borlarga bersangiz. Mana 100 tilla nazar qilganmiz. Shuni bersangiz." Buni bir hikoyasi bor. Buni hikoyasini sizga aytib beramiz. To'fon bo'lib qoldi dengizda kelarkanmiz. Bu kemamizga suv kirishni boshladi. O'qisak bo'lmadi, buqsak bo'lmadi. Hech imkonni topa olmayapmiz. Keyin o'tirib hammamiz bitta choramiz qoldi. Yo Rabbiy, bizga o'zing yordam ber. Bizni qutqargin. Agar sen bizni qutqarsang, biz mana shuncha pulni nazr qildik. O'zing bizga yordam qil dedik. Oradan ozgina vaqt o'tib, bir chag'alay og'zida bir urchiq bilan ip olib keldi. Biz boyagi urchiq bilan ipni teshikka shunday aylantiruvdik, joyiga tushdi. Shunday qilib qutulib qoldik. O'shaning uchun mana shu nazr qilganmiz shuni. Shuni egasiga bersangiz degandek degan ekanda. Keyin Davud alayhissalom boyagi onaxon diyonlariga borgan ekanda, "Men sizga aytmoqmidim, Alloh adil deb. Adil bo'lmasa dengizni o'rtasida seni rizqlantirib qo'yarmidi?" degan ekanda, o'shaning uchun biz hayotimizda yo'qotayotgan narsalarimiz uchun inson yasharkan nimalarnidir yo'qotadi-da. Topadi, yo'qotadi. Mana shu yo'qotayotgan paytlarimizda ko'p fig'onimiz falak bo'lib, nadomat chekib, isyon qilmasligimiz kerak-da, chunki u yo'qotayotgan narsamiz balki biz uchun xayrli bo'lishi mumkin-da. Bizga u yaxshilik bo'lishi mumkin. O'shaning uchun rozi bo'lish kerak-da. Taslim bo'lish kerak. Ya'ni Allohga taslim bo'lish kerak. Bir hadisda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, "Agar sizlar Allohga haqiqiy ma'noda tavakkul qilganinglarda edi, ana shu qush ertalab qanday uchib ketib, kechqurun qorni to'q holatda uyiga qaytayotgan bo'lsa, sizlarni ham Alloh shunday rizqlantirib qo'yardi" degan ekanlarda. Masalan, bir sherni xolesterinim ko'payib ketib qoldi, dieta qilishim kerak degan eshitganmisiz? Yo hech bo'lmasa bir man zooparkdagi o'sha sherlarga qaraydigan doktorlarni, falon sherni xolesterini ko'payib ketib qolibdi, sal dieta qildiraylik buni deganini eshitganmisiz? Yo ko'rganmisiz bunaqa voqea bo'lishi mumkin? Mumkin emas. Nega? Chunki u sher qorni och qolsa ovqatlanadi, to qorni yana ochguncha yuraveradi. Abid qilishim kerak,
kechki ovqatni yeyishim kerak. Tongda uni yeyishim kerak. Tushlikda buni yeyishim kerak. Go'sht yemaganimguncha bo'ldi, osh yemaganimguncha bo'ldi deydimi? Demaydi. Uni faqat biz deymiz. O'shaning uchun bizda xolesterin ham ko'payib ketaveradi. Ya'ni bu qorin g'amini biz qorin to'qligida ham qilamiz-da. Muammomiz shunda. Hayvonlar faqat qorni ochganda qiladi u g'amni. Qorni to'qligida bir sher qorni to'q bo'lsa, yoniga borgan jayronga ko'z olay turmaydi. İnsonda u faqat qorni to'qligida ham yeyman deydigan. Ozgina taslimiyat, ozgina xotirjam bo'lish kerak-da bu masalalarda. Chunki Alloh va'da qilyapti. Chunki payg'ambarimiz aytgandek, haqiqiy ma'noda tavakkul qila olsak, shu qush qanday ertalab och chiqib ketib, kechqurun to'q qaytayotgan bo'lsa, biz ham shunday bo'lamiz-da. Bir odam bor ekan, juda jismonan baquvvat, biroz jahldor, g'azabi qaynab turadigan va bu kuchini har doim ko'chada ko'rsatib yurar ekan odamlarga. Kunlardan bir kuni bir qo'liga yara chiqibdi. Qo'liga yara chiqibdi. Doktorga boribdi. Doktorlar qo'lini tekshirib qarasa yara rivojlanib ketyapti, aytibdiki, bu qo'lini kesmasa nima qimit bo'lmaydi. Qo'lni kesish kerak, qo'lda asrab qolish uchun. Qo'lni kesishibdi. Shu yerda. Qo'lni kesishgan ekan, u to'xtamabdi. Yana davom etibdi. Yana doktorlarga boribdi. Tabiblarga de endi o'sha o'zining zamonida tabiblarga borsa, tabiblar aytibdi, to'xtamayapti bu, yana kesishimiz kerak qoldi. Endi tirsagidan sal teparoqdan kesishibdi. Tirsakdan kesishmaydi-da, yo bu yerdan kesishadi, yo bu yerda. Mana shu yerlardan kesishibdi. Yana to'xtamabdi. Yana tabibga boribdi. Tabibga borsa, tabib aytibdi, biz buni tushunmayapmiz. Nima bo'layotganini hech tushunmayapmiz. Bu yerda biz bilmaydigan nimadir bor. Agar qo'lingni bu yerdan kesadigan bo'lsak, ya'ni shu yergacha kesa bu. Badaningga o'tadi. Endi badanni ham sekin-sekin maydalab tasha olmaydi-ku. Boyagi odam uyiga borib doktorning gapini o'ylabdi. Biz topolmayapmiz buni sababini, nimaligini ham bilolmayapmiz. Bu yara nimagadir to'xtamayapti. Hayotini o'ylabdi, o'ylabdi. Nima bo'ldi? Nimadir bo'ldimi? Xato bo'ldimi? Va bir voqea esiga tushib ketibdi. Bir kuni daryoni sohilidan kelayotganda bir baliqchiga duch kelgan ekan. Boyagi borsa baliqchi daryodan bir chiroyli baliq tutibdi-da endi qarmoqda. Kim bu aytibdi, ey baliqchi, sen menga baliqingni ber debdi. Ey, men senga buni bera olmayman. Nega bermaysan? Bera olmayman chunki bolalarimning rizqi bu. Ey, bolalaringning rizqini yana o'zing tutib olasan. Deb boyagi qo'yardi qo'ymay baliqchidan baliqni tortib olib ketgani zo'rlik bilan olgani esiga tushibdi-da. Keyin boyagi tabibning yoniga boribdi. Ancha oldin endi ko'p bo'lib ketdi bu voqeaga. Shunday voqea bo'ldi, bir baliqchining balig'ini zo'rlik bilan, zo'ravonlik bilan tortib oluvdi. Desa, bor shu baliqchini topishga harakat qilgin, baribir rozi rizochilik so'rab qo'ygin, chiqmagan jondan umid debdi-da. Keyin boyagi odam, qo'llari kesilayotgan odam boyagi baliqchini qidirib boribdi. Baliqchini qidirib borib, taxminan qarasa baliq tutib o'tirgan ekan. Boribdi, ey birodar debdi, men falonchiman, meni tandingmi? Desa, tanidim. Men sendan shu payt bir nimani tortib oluvdim. Balig'ingni. Sen shu haqqingni halol qilsang menga. Meni qo'limga yara chiqib, mana shungacha kesildi qo'lim. Hozir haqqingni halol qilmasang, bu yara meni boshimga yetishi mumkin.
Nima deb baddua qiluvding? Desa boyagi baliqcha aytgan ekan, yo Rabbi. Sen uni mendan kuchli qilib yaratding. U menga sen bergan kuchni foydalanib menga azor berdi u. U kuchni unga sen bergansan, yo Rabbi. Endi sen undan kuchlisan, yo Rabbi, sen ham o'zingni kuchingni unga bir ko'rsatgin deb baddua qildi. Keyin haqqini halol qilgan ekan, boyagi odamni o'sha yarasi kelgan joyda to'xtagan ekan. Aytmoqchi bo'lganimiz, biz ham hayotda Alloh bizga bergan imkoniyatlardan, kuchlardan, mansablardan, yana boshqa narsalardan foydalanib, o'zimizdan kuchsizroq bo'lgan, pastroqda bo'lganlarga nima qilamiz? Ziyon beramiz. Kuchimizni ko'rsatamiz. Mushtimizni ko'rsatamiz. Ha? Zo'rligimizni ko'rsatamiz. Va hech o'ylab ko'rmaymiz. Balki ular ham bir kun joy namozi ustida o'tirib, ko'zda yosh bilan, "Yo Rabbi, sen bergan kuchni u menga ishlatdi. Sen bergan kuch bilan menga u azor berdi. Yo Rabbi, o'zing undan kuchlisan." O'zing adolatni tiklab qo'ydingsa, nima bo'ladi deb hech o'ylab ko'rmaymiz-da. O'shaning uchun boshqalarga zulm qilamiz, zo'ravonlik qilamiz, do'g'ramiz, ovozimizni ko'taramiz, o'rningda bil deymiz. Narvonni yuqoridagi pag'onasi, pastdagi pag'onasiga aytarkanda, seni derkan, hayotdagi o'rning, mavqeing, darajang mendan pastda derkan. Shuning uchun odamlar senga oyog'ini artib keyin menga chiqadi. Bildingmi derkanda pastdagiga. Oradan yillar o'tibdi. Bir kun narvonda egasi kelibdi-da, narvonda teskarisiga qo'yib qo'yibdi. Tushundingizmi? O'shaning uchun boshqalar bilan munosabat qilarkan juda diqqat qilishimiz kerak. Xullas, sizga o'xshagan bir tambal yigit bor ekan. Har doim qo'lini duoga ocharkanda, "Yo Rabbi" derkan. "O'zing meni tambal qilib yaratding, dankasa qilib yaratding, endi o'zing rizqimni bermasang ochdan o'laman, yo Rabbi. O'zing rizqimni berkin." deb har kuni duo qilar ekan. Ertalab turib bomdodni o'qib duo qilar ekan. Peshinda o'qib duo qilar ekan. Xullas, doimiy duosi shu ekan. "Yo Rabbi, o'zing meni tambal qilib yaratding, o'zing rizqimni bermasang ochdan o'laman" deb yuraverar ekan. Buni bunday duo qilishini hamma mahalladoshlari bilar ekanda endi. Bir kun tongda turib, qorin och, qo'lini duoga ochib, yana shu duosini qilibdi-da. "Allohim, o'zing tambal qilib yaratding, rizqimni bergin" deb chin dildan shu zor qaqshab duo qilib tursa, eshigidan bir sigir kirib kelib qolibdi-yu. "Ey Alloh, o'zingga beada shukrlar bo'lsin. Shukrlar bo'lsin" deb shaba pichoqda boyagi sigirni so'yib pishirib yetdi-da endi. Bir payt qo'shnisi chopib kelib qolibdi. "Men sigirim shu uyga kirib ketdi" desa, "Endi men seni sigiring, men seni sigiring emasmi? Undan xabarim yo'q. Qo'lim duoga ochdim, Allohdan so'radim rizqimni. Eshigimdan sigir kirib keldi. Alloh duoyimni qabul qildi" dedim, "sigirni so'ydim, yedim" desa boyagi, "Sen qanaqa odamsan, sen birovni sigirini so'ramasdan so'yib yuboraverasanmi, voy dod" deb o'sha paytda o'sha ular yashaydigan hududdagi ko'p narsani bilgan, uzoq davrlardan beri yashab kelayotgan, yoshi ham bir joyga borib qolgan bir nuroniy otaxonni yoniga borishibdida endi. Muammolarni hal qiladigan odam shu ekan, ko'p narsani bilgani uchun shunga arz qilishar ekan. Haqiqatan u odam ham u mahallada bilmaydigan narsasi yo'q ekan. Har narsani bilar ekan. Boyagi nima deydi? "Ko'zi kunda emas, kunida sinadi" degan, ana shu
kunida sinadigan hamma ko'zalari sindirib bo'lgan odam ekanda, ya'ni hech bexabar bo'lgani biror narsa yo'q ekan. Boyagi tambal yigitni sigirni egasi sudrab o'sha choldi oldiga, nuroniy odamni oldiga olib boribdi. Otaxon debdi, bu meni sigirimni yedi debdi. Otaxon aytdi, sigirni yegan bo'lsang qaytarib ber debdi. Kim o aytdi, men buni sigirni yemadim. Butun xalq biladi meni qanday duo qilishimni. Men ertalab turdim, yo Rabbi. O'zing tambal qilib yaratding, rizqimni bergin. Oshdan o'laman deb duo qildim, bir sigir kirib keldi. So'yib yedim. Desa, mana men shunday duo qilishimni butun xalq biladi, odamlardan so'rang, ishonmasangiz desa, endi aytdim-u, u choldi bilmagan narsasi yo'q ekan. U yerdagi odamlar ham uni tasdiqlabdi ko'pchiligi. Otaxon boyagi sigirni egasiga aytibdiki, endi bolam debdi, bu sigiringni bunga halol qilgin debdi. E, bu siz qanaqa adolatni tiklaydigan odamsiz? Qanday qilib men sigirimni bunga halol qilaman? Deb juda jahl qilsa, aytibdi, yo debdi. Endi debdi, sen hamma mollaringni bunga halol qilasan. Siz qanaqa odamsiz? Bunaqa qonun qayerda bo'lgan? Zulm ko'rgan men bo'lsam, siz ham menga zulm qilyapsizmi? Nega bunga berishim kerak? Deb yana otaxon ko'ziga chuqur qarab turibdi-da. Hozir yana isyon qiladigan bo'lsang, xotin bola chaqangni ham halol qilishingga to'g'ri keladi. Boyagi odam o'zini yerga otib, ko'kraklariga urib, yerda tepib harxasha qilib qotdi endi. Keyin boyagi donishmand oqsoqol aytibdiki, bo'ldi, mana 3 marta senga imkon berdik. Lekin nima qilding? Sen uchalasiga ham rozi bo'lmading. Endi haqiqatlarni ochadigan payt keldi, deb butun xalqni qishloqdan chekaroqdagi bir daraxt yoniga boshlab bordi. Va aytibdiki, bu daraxtning tagida bir odam ko'milgan. U odamni o'zining xizmatkori o'ldirib, keyin ko'mgan. Va o'zining xo'jayinini, o'sha o'ldirilgan, o'zi o'ldirgan xo'jayinini butun mol-mulkiga ega chiqqan. O'ldirgan odam o'sha xo'jayinni xizmatkor, ya'ni xo'jayinini o'ldirgan odam sigirni egasi bo'ladi. U sigirni yegan odam o'ldirilgan xo'jayinni o'g'li bo'ladi. Ya'ni boyagi tambal Allohdan duo qilib rizqini so'raganda o'zini otasiga tegishli bo'lgan sigir kirib kelgan ekanda. U sigirga otasining xizmatkori, ya'ni qo'shnisi o'ldirib, butun otasining mol-mulkiga, hamma narsasiga ega chiqqan ekanda. Sizga tegishli bo'lgan narsalar u sizning narsalaringiz. Uni butun dunyo jam bo'lsa ham sizdan hech bir shaklda ola olmaydi. Agar Alloh sizga uni nasib qilgan bo'lsa. Sizga tegishli bo'lmagan narsalarga qancha chiranmang, ular hech qachon sizniki bo'lmaydi. Ma'lum bir vaqt sizikidek ko'rinishi mumkin boshqa, lekin adolat har narsani o'z o'rniga qo'yadi. Bu birinchi chiqariladigan xulosa. Ikkinchi chiqariladigan xulosa, insonlar xato qilarkan, u xatolarini tuzatishlari uchun har doim sharmanda bo'lishdan oldin ularga imkon berilishi haqida. U odam bir katta gunoh qildi, odam o'ldirdi, uni moliga ega chiqdi. Bir kun kelib uni molini bittasini xo'jayinining o'g'li yeganda hech kim bilmasa ham u biladiku o'zini molini o'zi yeganini. Asl o'g'ri o'zi ekanligini bilib turmoqmidi? Bu oqsoqol u sigirni halol qil deganda halol qilsa nima bo'lardi? Zotan o'zinikimasdiku. U nima qildi?
Nima qildi? To'polon qildi. Yo'q dedi. İkinci marta imkon berdi. Hammasini halol qilgin dedi. Yana yo'q dedi. Uchinchi marta endi bola chaqalaringni ham dedi. Ayolingni ham bunga halol qilasan dedi. U nima qildi? Yana yo'q dedi. Qarang, 3 marta imkon berildi. Hammasiga yo'q dedi. Keyin nima bo'ldi? Har doim biz hayotda yasharkanmiz, xatolarimizni sharmanda bo'lishdan oldin tuzatish imkonlari beriladi bizga. Ana shu imkonlarni sezib, o'sha imkonlardan to'g'ri foydalanishimiz kerak bo'ladi. Men bilmayman, bu voqea hayotda sodir bo'lganmi, bo'lmaganmi, yoki bir to'qima voqeami. Har nima bo'lgan taqdirda ham biz olishimiz kerak bo'lgan, bu voqeadan tushunishimiz kerak bo'lgan, ibrat olishimiz kerak bo'lgan nuqtalari qaysi? Eslab o'tamiz. Birinchisi, hech qachon sizga tegishli bo'lgan narsalarni hech kim tortib olmaydi. Sizga tegishli bo'lmagan narsalarni siz hech bir shaklda ushlab tura olmaysiz. Bu birinchisi, ikincisi biz har doim qilgan xatolarimizni sharmanda bo'lishdan oldin tuzatish imkonlariga egamiz. Bizga har doim bunday imkoniyatlar beriladi. Agar biz bu imkoniyatlardan foydalanmasak, sharmanda bo'lishimiz aniq. Alloh hammamizni bunday sharmandalikdan saqlasin. Ustozni qo'lida bir necha shogirdlar ta'lim olar ekan. Ustozi bir kuni aytibdi, hamma debdi, otasi nima kasb qilgan bo'lsa, shu kasbni o'rgansin va u ishda Xudodan qo'rqsin. Taqvoli bo'lsin, ya'ni Allohga taqvo qilsin o'sha ishda debdi. Ya'ni vazifa shu, hamma ota kasbini o'zi o'rganadi, o'zlashtiradi va u ishda Allohga taqvo qiladi. Sodda qahramonimiz uyiga qaytibdi va onasidan so'rabdi-ki, ona, ona. Endi otasi o'lib ketgan ekanda. Otam nima ish qilgan desa, "Ey bolam, nima qilasan endi? Otang nima ish qilganini necha yillar bo'lib ketdi, oting ham o'lib ketdi, rahmatli bo'lib ketdi. Alloh rahmat qilsin. Boshqa bir ish qilaver. O'zing nimaga qiziqsang, shuni qilaversa, yo'q, unday qila olmayman" debdi. Chunki ustozimiz aytdi, "Hamma ota kasbini o'rganib kelsin." Endi onasi majbur bo'lib aytishki, "Bolam" debdi, "Seni oting o'g'ri bo'lgan" debdi. Ustoz ota kasbni o'rganasan dedi. Men buni o'rganmasam bo'lmaydi. Ustoz aytgani biz uchun qonun. O'rganamiz evat, u ishda taqvo qilamiz debdi endi ichida. Endi o'g'rining taqvolisi qana bo'lar ekan deysiz endi. Xullas o'zicha rosa o'rganibdi o'g'irlikni, sir-asrorlarini. Qanday qilib qulflarni buzadi, qanday qilib eshiklarni ochadi, kunda qaysi paytida o'g'irlik qilish kerak, qanday bo'ladi bu hammasini endi o'zicha o'rgangan bo'pti endi, kimdan o'rgangan bo'lsa ham. Balki o'zicha tayyorlangandir. Xullas bir kuni endi kechqurun birinchi tajriba qilaman. O'g'irlikka kiraman bugun deb kechasi yarim tunda ko'chaga chiqibdi. Qo'shnisining uyiga kiraman desa, ya'ni qo'shni uydan bir narsa o'g'irlash taqvodan bo'lmaydi debdi. Qo'shni uyga kirmaymiz debdi. Keyingi eshikka borsa u yetimlarni uyi ekan. Yetimni ham molini olish taqvodan bo'lmaydi debdi. Undan ham o'tibdi. Shunday unisiga uni bahona qilibdi, bunisiga buni bahona qilibdi. Hech bir uyga o'g'irlikka kira olmasdan davom etibdi endi. Keyin oldidan bir boyni uyida chiqib, uyi chiqib qolibdi boy. Badavlat odamni uyi chiqib qolibdi. Endi bunga kirsak bo'lsa kerak deb. Kechasi kirib, kaltlarni nima qilib ichkariga kirib, tunda endi yarim kechasi boyni xazinasini topibdi. Oltinlar, tillolar, qanaqadir qog'ozlar, hisoblar yozilgan daftarlar hammasini topibdi-da endi. Boyagi taqvoliku endi biz o'g'irmiz. Aytibdi. O'zi bu boy debdi, zakot bergan ekanmi, yo'qmi bir hisob kitob qilay deb daftarlarni ochib, uni boyligini hisoblab nimasini boshlabdi-da hisob kitobini. Daftarlardan qarab. Endi ko'p vaqt o'tib ketibdi, 2-3 soat vaqt o'tib ketib qolibdi. Qarasa, 6 yillik zakot bermagan ekan boy. Boshini qashlab tursa, endi u paytga kelib azon aytib qolibdi, bomdod azon bo'lib qolibdi. Endi debdi, bomdodni qochirib qo'yish taqvodan bo'lmaydi, namozni ham o'qib olay, keyin buyog'ida bir gap bo'lar deb borib, tahoratni olib tursa, bu azon tovushidan boy ham uyg'onib qolibdi.
Qarasa hovlisida biroq tahorat olyapti. Kim bo'ldi ekan deb sekin boribdi. "E sen kimsan?" desa, unday qarabdi-da. "Namoz payti bo'ldi, namoz o'qimaysizmi?" deb tahoratni olibdi. Keyin birga chiqib uyda egasizsiz. İmamlikka siz o'ting. Endi boyagi boy qo'rqib-qo'rqib bu kimiga endi bu meni uyimda nima qilyapti bu? Nega menga do'g'iradi? O'g'ri bo'lsa o'g'irlar endi boyagi uncha-muncha odamni tutib olsa ziyon berishi mumkin. Qo'rqmay ziyon berishadi-ku. O'shanga yo'q qaltirab-qaltirab namozlarni o'qib bo'lgandan keyin "Bolam, sen kimsan?" desa, "Men o'g'irman" debdi. "Men o'g'irman" debdi, hisoblab chiqdim debdi. 6 yildan beri debdi, zakot bermaps debdi. Ashlarda hammasini nima qilib chiqdim shu bilan ertalab bo'lib qoldi debdi. Endi taqvolik yolg'on gapirmaydi, har narsani to'g'risini aytadi. Mana debdi, beriladigan zakotlaringizni ajratib qo'ydim debdi. Egasini topib o'z berasiz debdi. Keyin o'zini tanitibdi. Men falonchining o'g'liman. Biz falon domlada dars olamiz. Ustozimiz shunday nima berdi? Bizga vazifa berdi. Hamma ota kasbini o'z o'rgansin dedi. Mening otam o'g'ri bo'lgan ekan. Men ham shu ota kasbimni qilyapman, lekin ustozim aytdiki, otasini kasbini o'rgansin va u ishda taqvoli bo'lsin dedi. Shuning uchun taqvo qilyapman debdi endi. Sen shu yerda turib tur debdi boyagi odam. Hozir kelaman deb uyga kirib xotini bilan maslahat qilib chiqibdi-da, aytibdiki, bir qizim bor. Osha qizimni senga bersam. Sen onang bilan ko'chib ketsang, qara yerimiz juda katta. Va bir menga hisobchi bo'lib ishga kirsang. Nafaqat hisobchi, balki ishimda sherik bo'lsang. Deb o'sha yerda o'zida qizini uyg'otib, fikrdan ayni qolmasin bizni taqvoli o'g'ri deb unashtirib nikohini o'qib qo'ygan ekanda. Qissadan qissa shuki, qarang, odam taqvo qilsa Alloh unga barakasini berib qo'yar ekanda, Alloh uni asraydi-da yomonlikdan. O'g'irlik qilgani kiruvdi. Lekin shu ishida uni gunohga botirmasdan Alloh uni bir go'zal shaklda olib chiqdi. Eng katta muammoni ichidan, gunohni ichidan chiroyli bir shaklda har kimga foydali qilib olib chiqdi. Bu boyga ham foydali bo'ldi. Zakotlar berilmaganini xabarini topdi. Shu paytgacha bermay yurgan bo'lsa, hisobda adashgan bo'lsa, uni chiroyli qilib hisoblab berdi. Bola ham o'g'irliksiz, yomon yo'llarsiz bir hayotini bir shaklda ishli bo'ldi, oilali bo'ldi. Ya'ni har bir ishda taqvo qilinsa, natija chiroyli bo'laverar ekanda endi. Bunaqa nimasi shu hissasi shu. Bu qissani bir katta bir olim ismi Salmon ismli bir katta olim aytib bergan ekan. Xullas kalom o'sha Shayx Salmon bir kuni suhbatda sizlar yetim faxt qissasini bilasizlarmi? Debdilar-da endi. Faxt bu qoplon degan. Bolaning ismi ekan. Faxt. Bu bola otasi o'lib, onasi boshqaga turmushga chiqib ketib, yetim qolgan ekanda va o'sha Saudiya sahrosida bir badjahl zolim odamni xizmatini qilar ekan. Qo'ylarni boqar ekan. Va ertalabdan kechgacha qilgan o'sha uydagi ishlariga, qo'yni boqqaniga bir hovuch chigirtka berar ekan. Sahrodagi arablar chigirtka yerkanda. Bir hovuch chigirtka berar ekan. Bir kuni ishlaganiga bir hovuch chigirtka berar ekan. U uni o'shani yerkan, yana ertasi kuni ishlar ekan, yana bir hovuch chigirtka berar ekan. Bir kuni endi bolada ko'proq chigirtka yeb qo'yibdi-da. Ko'proq chigirtka yeb qo'ysa boyagi odam bilib qolib qattiq jazolabdi-da endi. Boshlarini toshlarga uribdi. Boshini oyog'ini tagiga olib ezg'ilabdi.
qattiq nima qilibdi endi? Iskanja. Endi bola kechqurun yotibdi. Yoshi 6 da. Sana men buni eshitganimda o'yladim, masalan. Bizni ham yoshligimizda jazolashgan, to'g'rimi? Sizni ham jazolashgan. Hammamizni ota-onalarimizni jahlini chiqarganimizda tarsak qurishadi, yo turtib qo'yishadi, yo bir qattiq gapirishadi. Shunga dunyo ko'zimizga qorong'i ko'rinib ketadi. Aybdor o'zimiz bo'lsak ham. Endi u bolaning ahvolini qarang. Hech kimi yo'q. Bir katta odamdan ko'proq ovqat chigirtka yeb qo'ygani uchun bu zulm ko'rdi. Va tunda, sahroda yolg'iz boshini silaydigan, ovuta degan 6 yoshli bolada hech kim yo'q. Juda nima qiladi? Ko'p izlatdi. Va bir juda xavfli plan reja tuzadi. Ya'ni qochish rejasini tuzadi. 6 yoshli bola uchun bu juda katta rejada endi. Qochish. Yoshi katta odam uchun nima bo'lishi mumkin? Etilib turganda xo'jayini qo'ylarni bo'lib-bo'lib sug'orishar ekan endi. Bo'lib-bo'lib sug'or deb buyruq berganda qo'ylarni hammasini birdan suvga haydab o'zi qochadi. Qochaveradi, qochaveradi. Orqasiga qarab qo'yadi, quvib kelmayaptimikin deb. Sahroda hech kim yo'q, kimsasiz kechgacha qochadi. Tutib olmasin deb. Holdan toyib bir daraxtning tagida qorong'i tushgan paytda to'xtaydi, orqasiga qaraydi, hech kim kelmayapti. Bir o'zi yosh murg'akda endi hali. Bo'rilar bo'lishi mumkin sahroda. Har xil narsa bo'lishi mumkin, ya'ni atrof ochiq xavfda hamma tomondan. G'ujanak bo'lib onasini qornida qanday yotgan bo'lsa, daraxt tagidan shunday yotib. Orqadan qutuldi. Ha, oldida uni nimalar kutyapti? Endi. Xullas yana tong otishi bilan yo'lda davom etadi, kezib yoqqa boradi, bu yoqqa boradi. Charchab holdan toyib qolganda uzoqdan bir daraxt ko'rinadi. Unga yaqinlashsa, o'sha daraxt tagida bir ayol turgan bo'ladi. Bu ayolga ko'zi ko'ziga tushishi bilan, ya'ni bir-birini ko'rishi bilan u faqat yigit qushdan ketadi. Bolacha. Ayollar chopib kelib uni olib o'tovga oboradi, o'tovga oborib, suv berib, o'ziga keltirib, bosha qilib. Endi bir narsa beray desa, u ayolda ham hech narsa yo'q ekan-da, bunday qornini to'yg'izay desa, o'sha payt endi ularda tirikchiligi xurmo bilan bo'lgani uchun eri xurmo tergani ketgan ekan, uyda hech narsa yo'q ekan-da. Shunday bo'lishiga qaramay, ayol bor nimalarni berib, bir suvlar bilan nima qilib, chanqog'ini qondirib, bosha qilib, "Sen qayerga ketyapsan?" desa, "Men onasi boshqaga turmushga chiqib ketgan-ku, o'sha boshqaga turmushga chiqqan joyi Burayda ekan-da, Burayda degan joyda ekan." Kim boyaga ayol yo'lni ko'rsatib yubordi-da. Bola o'sha tomonga qarab yo'lga chiqibdi. Ancha yo'l yurgandan keyin Favora degan bir shaharga yaqinlashibdi. Va yana bir chodirga duch kelibdi. U chodirda
yangi kelin kuyov yashar ekan. Kelin buni ko'rishi bilan darrov mehribonlik qilib uyga olib kiribdi. Kuyov ovqigan ketgan ekan. Buni sochlarini kesib, cho'miltirib, kiyimlarini qaynatib, endi bitlab ketgan ekan-da. Kiyimlarini qaynatib endi o'zini bir narsa bilan o'rab qo'yib, juda mehribonlik qilibdi-da endi boyagi bolaga. Keyin eri nimadan qaytib kelibdi? Ovdan qaytib kelibdi kelin der. Quyon ushlab kelibdi. Keyin quyonni pishirib, qovurib bolaga ham berishibdi-da. Endi o'sha bir tun o'sha kelin bilan kuyovni oldidagi bir tun butun umrga teng bir tun bo'libdi-da endi u bola uchun. O'sha odam Faxt bu hikoyani nolibmas odamlarga ibrat bo'lsin uchun aytib berganda shu qismiga kelganda o'sha unga go'sht berishgan qismiga kelganda yuzi yorishib ketar ekanda. Doim chigirtka yeb yurgan, unga kimdir go'sht o'sha qismini eslab yuzi yorishib ketar ekanda shunday. Shayx Salmon aytar ekanki, men o'shandan beri bu qissani eshitganimdan beri har yili o'sha kelinni bilmayman, otini bilmayman. O'shani nomidan bir qo'y so'yaman har yili. Chunki u faqat meni otam bo'ladi. Otasi ekanda shu. Buni hikoya qilib bergan shayx Salmonni otasi bo'lgan ekan u chigirtka yeb yurgan bola. Shayx Salmon otasiga quyon go'shti bergan o'sha kelinni nomidan har yili bitta qo'y so'yar ekan. Endi oradan yillar o'tgan. Shayx Salmon aytar ekanki, bir kuni bir odam qidirib keldi. Otamni Faxt qidirib keldi. Bizni topdi. U o'sha zolim odamni o'g'li ekan. Otam kasal yotibdi, qarib qoldi, sendan af so'rayapti. Kechirishingni so'rayapti desa, men uni kechirib yuborganman. Ya'ni unutganman u nimalarni, u narsalarni. Xotirjam bo'lsin debdi-da. Alloh undan keyin ham u odam o'lib ketgandan keyin ham o'sha zolim odam har doim o'sha Faxt haqiga duo qilgan ekanda. Alloh rahmatiga olsin deb. Marhamat qilsin Alloh deb. Bu qissadan ko'p hissalar chiqarsa bo'ladi. Birinchisi har qanday istirobli yo'llar yorug'likka olib chiqishi haqida. Buni tushunamiz-da endi. 6 yoshidan istirob ko'rib, tepki yeb, kalta yeb, chigirtka yeb. Bugun qarang, o'g'li dunyoning eng zabardast olimlaridan biri. O'zi bo'lmaganda bu yo'ldi. Bu yorug'likka chiqanishida bu yo'ldi. Ikkinchisi, birovga zarracha qilingan yaxshilik, bir misqol yaxshilik qancha katta bo'lib qaytib kelishi haqida boyagi kelinni muomalasini aytayapman-da. Shayx Salmonni har yili bitta qo'y so'yishini aytayapman. Qarang, bir qo'yondan bir burda go'sht yegandir endi bola, qancha yeydi endi 6 yoshli bola, ko'p yemaydi endi. Lekin
javobini ko'rmaysizmi? Va uchinchisi, biz bir jamiyatdagi bir odam yomon bo'lsa, bir millatdagi bir odam yomon bo'lsa, hammasini birato'la yomonga chiqarib yuboramiz. Ular bunday, ular bunday deb. Lekin buni hammasi, voqeani hammasi qarang, sahroda bo'lyapti. Bittasi kim edi? Zolim edi. Urib, so'kib bir hovuch chigirtka uchun balani azoblagan ham o'sha sahroda edi. Yo'lda topib olgan, xushida topib, xushidan ketgan paytda topib olib, o'ziga keltirib, shu buraydagi ketadigan yo'lni ko'rsatgan ham o'sha sahrodan edi. Keyin uni o'tovga olib kirib, unga mehribonlik qilib, o'sha quyon go'shtini yedirgan ham o'sha sahrodan edi. Ya'ni bir jamiyatda, jamiyatda, bir hududda bir odamning yomonligi u hududdagi hammani birato'la yomonga chiqarilmaydi. Xuddi shunday bir oiladan ham bir yomon chiqsa, u oilada hammasi yomon degani emas. Bu uchinchi hissa. Va bu qissadan yana ko'p hissalar chiqarish mumkin. Bu qismini tomoshabinlarga o'ziga qoldiramiz. Shunaqa.